Barchangizga assalomu alaykum. Hammamizga ma'lumki, biz yangi texnologiyalar va raqamli o'zgarishlarning ajoyib davrida yashamoqdamiz. Kundan kunga hayotimizda qo'llaydigan texnologiyalarning turi ko'payib boryapti. Aynan shu qurilmalardan biri bu giroskuterlardir. U qisqa davr ichida dunyo bo'ylab mashhur bo'ldi. Qarangki, qandaydir 20-30 yil oldin bunday qurilmalar misoli bir fantastika edi. Bugun esa bu oddigina yangi transport vositalaridan biri. Ushbu mavzuda biz muhandislik mo'jizalaridan biri giroskuterlar haqida qiziqarli faktlarni aytib beramiz. Demak, siz bilan usfakt, qani bo'lmasam, boshladik. Bu qurilma dunyo bo'ylab keng tarqalgan bo'lsa-da, uning umumiy bir nomi yo'q. Misol uchun uni Amerika, Angliya mamlakatlarida asosan hoverboard deb atashadi. Ba'zi Yevropa mamlakatlarida esa e-board, boshqa mamlakatlarda va qolaversa bizda uni odamlar giroskuter deb ataydi. Bu kashfiyotning yaralishi o'tgan asrning 90-chi yillariga to'g'ri keladi. O'sha yillarda birinchi avtomatik muvozanatni saqlash transport vositalarining prototiplari paydo bo'lgan. Bu kashfiyotni yaratuvchisi Din Keyman hisoblanadi. Din qurilma ustida deyarli 10 yil ishlaydi va 2001 yilda uni namoyish etadi. Bu qurilmaning nomi Segway bo'lib, u ikkita g'ildirakda harakatlanadigan transport vositasi edi. Aynan shu Segway giroskuterlarning kelib chiqishiga sabab bo'ldi. Birinchi zamonaviy giroskuter 2010 yilda Koreya va Xitoyning bir necha kompaniyalari tomonidan ishlab chiqarila boshlaydi. 2015 yilning Time nashriyotiga ko'ra 25 ta eng mashhur ixtirolardan biri bu giroskuter edi. Aynan shu 2014-2015 yillarda bu qurilma dunyo bo'ylab tez tarqala boshladi. Uni barcha reklama bannerlarida va shou-biznes yulduzlarida ko'rish mumkin edi. Bunday keng ko'lamli reklama natijasida giroskuterlar butun dunyoga, hattoki bizning mamlakatimizga ham yetib keldi. Giroskuterlar bir necha asosiy qurilmalardan tashkil topgan. Unga ikkita g'ildirak, ikkita elektromotor, boshqaruv qurilmasi, akkumulyator va eng asosiy qismlardan biri giroskop o'rnatilgan. Giroskop giroskuter muvozanatini saqlashda yordam beradi. Biz giroskopni deyarli barcha zamonaviy telefonlarda ko'rishimiz mumkin. Bu texnologiyaning yaralishi bizga telefonlarda har xil turdagi ilovalarni, o'yinlarni, qurilmani burish orqali boshqarish yo'lini olib keldi. Giroskuterlar asosan shu giroskop datchiklarining ko'rsatmalari va odam tanasining og'irlik markazini o'zgartirish natijasida harakatlanadi. Tashqaridan giroskuterni boshqarish murakkab tuyulsa ham, unga chiqqan odam uni osonlikcha 3-5 daqiqada o'rganib olishi mumkin. Bu qurilma boshqarishda eng oson transport vositalaridan biri desa ham bo'ladi. Hattoki velosiped yoki samokatlar ham boshqarishda undan qiyinroqdir. Hozirda giroskuterlardan faqatgina o'yin uchun emas, balki ko'pgina ish sohalarida ham qo'llanilmoqda. Ayrim shaharlarda pochtalyonlar, kuryerlar, reklama agentlari giroskuterlarda o'z ishlarini bajaradi. Bundan tashqari, bu qurilmalardan hozirda ko'pgina kameraga suratga oluvchi operatorlar foydalanmoqda. Bu ularga haqiqatan ham ishini osonroq va suratga olayotgan tasvirini sifatini yaxshiroq bo'lishga yordam beradi. Giroskuterlarning xavfsizligiga kelsak, ular bilan bo'lgan noxushliklar tez-tez axborot vositalarida paydo bo'lib turadi. Odamlar giroskuterlardan yiqilib, har xil turdagi jarohatlarni olib turishi bu tabiiy hol. Bundan tashqari, giroskuterlar o'zidan-o'zi yonishi, ayrim hollarda esa portlab ketishi ham tez-tez uchrab turadi. Bunga sabablardan biri xitoylik do'stlarimiz giroskuterlarga sifatsiz akkumulyatorlar o'rnatayotganligidir. Shuning uchun giroskuterlarni ko'pgina aviakompaniyalar o'z samolyotlarida tashishni taqiqlaydi. Ayrim Yevropa mamlakatlarida va AQShning shtatlarida esa giroskuterlarda faqat xususiy territoriyalarda uchish mumkin ekan. Va nihoyat do'stlar, agar siz ham giroskuter xarid qilaman desangiz, ularning faqat narxiga qarab emas, balki akkumulyatoriga, akkumulyatorning hajmiga va qaysi firmaning akkumulyatori o'rnatganligiga ahamiyat bering. Arzon sifatsiz giroskuterlarning sotib olish oqibatlari nimaga olib kelishini men aytib o'tdim. Ha do'stlar, men ishonch bilan aytishim mumkinki, tez orada bu elektrotransport ko'chalarda tobora ko'payib boradi va yo'l harakatining to'liq ishtirokchisiga aylanadi. Mana shu nuqtada biz videomizni tamomlaymiz. Agar rolikdan siz qandaydir kerakli ma'lumot olgan bo'lsangiz yoki shunchaki sizga video yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'ling va do'stlaringiz bilan roligimizni bo'lishing. Har doimdek siz bilan usfakt. Kelasi videoda ko'rishguncha, xayr.